لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bugungi kunimiz Jumada soniy kunining oxirgi kuni bo'lib, ertaga Rajab oyining yangi birinchi kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnati saniyalari biror bir yangi oyni ko'rsalar, Allohumma ahillahu bil amni va salama robbi va robbukalloh deb qo'yar ekanlar. Zoya shu oyni bizga xotirjamlik va salomatlik oyi qilgin. Mening va sening Rabbing ey oy Allohdir deb qo'yar ekanlar. Ya'ni yangi oyni ko'rganda kishi Xudoyo xotirjamlik, salomatlik oyi qilgin degan soatda oyga qarab turilgan vaqtda bir inson bir shirkni hidi kelib qolishligi mumkin bo'lgan vaqtda biror bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oyga qarab shunday bir turganlarni ko'rdim desa, davrlar o'tishligi bilan oyga bir sig'inib qo'yishlik ham bo'lib qolmasligi uchun payg'ambarlarning har bir harakatlari va so'zlari vahiy bilan bo'lganligi, Rabbim va sening Rabbing Allohdir deb qo'yganlari, ya'ni bu yerda avvalgiga juda ham bir aloqaman so'zki, biror bir kishi o'ylamasinki, shu oyga qarab turishlikdan bir sig'inish yo boshqa narsani hidini ham sezib paydo bo'lmasin deganlari bo'lsa kerak Alloh taolo. Shuning uchun ham bizga ham Alloh subhanahu va taolo xotirjamlik va salomatlik oyi qilgan bo'lsin. Darsimizning avvalgi navbatdagi bugungi darsimizdan avvalida Alloh subhanahu va taologa yomon ko'rilgan, Alloh yomon ko'rgan sifatlarning egasi bo'lgan kishilar haqida bahs yuritgan edik. Bu sifatlarni avvalda aytishligimizdan maqsad Araftu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi, yomonlikni yomonlik qilishlik uchun bilganim yo'q, balki yomonlikdan saqlanishlik uchun o'rgandim deb aytilgandek, yomon sifatlariki Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rardi, bu sifatlarni zikr qildikki, shu sifatlardan ijtinob qilib chetlanishligimiz uchun. Bugungi darsimizda inshaalloh Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan kishilar va Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan sifatlarni bir qisqacha o'rganamizki, bu sifatlarga biz ham muttasib bo'lishlikka harakat qilmoqligimiz kerakki, Alloh subhanahu va taolo shu sifatlar bilan muttasib bo'lgan kishilarni yaxshi ko'radi. Albatta, bundagi marji' Qur'oni Karim va hadis-i nabaviy sallallohu alayhi va sallam bo'ladi. Bir kishini Alloh biz Allohni suygan bandalar ekanmiz deganligi uchun yaxshi ko'rmaydi. Bir kishi odamlarga manzur bo'lib qolganligi uchun Alloh yaxshi ko'rmaydi. Alloh o'zini yaxshi ko'rgan bandalarini o'zining abadiy azaliy kitobida yod qildi. Mana shu bandalarni yaxshi ko'radi, agarchi uni yer kurrasi yomon ko'rsa ham. Shuning uchun Alloh yaxshi ko'radigan kishilar kim ekanligini biz o'rganishlikka muhtojmiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda va anfiqu fi sabilillah va la tulqu bi aydikum ila tahluka va ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin dedi. Allohning yo'lida infoq qilinglar, ya'ni molingizni sarf qilinglar. Infoq bu zakotdan tashqari buyruqdir.
ve özilerini halaketke teşlemeyler. Yakşilik kılıylar ve ahsinu, yani hüsün, yakşı amelini kılıylar. Allah yakşı amellerini kılıcı kişilerini yakşı görede. Biz bu ayetini özilerini halaketke teşlemeyler. İnfakka büyürgenden keyin özilerini halaketke teşlemeyler deyipti Allah Teala. Ebu Eyyub el-Ensari'ni tefsirlerge müracaat kılsek, Ebu Eyyub el-Ensari şu ayetini nazil buluşluge hakkıda şunu tefsir kılgeller. Köp kişiler bu ayetten şunu düşünüşediler ki, özilerini halaketke teşlemeyler degen ayet, ne'udhu billah emr-i ma'rufni sakitliğe işaret işedi. Yani, buralarını hak sözüne itilse, birar bir kişilerge hak zalimini, zulmini şimdi açık beyan kılıçlik bulsa, bu özünü helaketke teşleş degen mananı bu ayetten tefsir kılıçedi. Ebu Eyyub el-Ensari bunda tefsir kılmayabdi. Bu kişi eytediler ki, bu biz ensarlar hakkıda şu ayet nazil buldu dediler. Biz İslam yolu dege hareketler rivoj topib, İslam yolu nihoyatda bütün dünyaga ko'ringandan keyin endi ko'p İslam yolida xizmat qildik. Bir o'zimizni shaxsiy ahvollarimizni ham bir tuzatib olaylik. Endi bir bog'roqlarimizni ham tuzataylik deb Alloh yo'lidagi biz kurashni to'xtatgan edik. Allohni yo'lida kurashni to'xtatganligimizga, ya'ni dunyo ishi bilan avora bo'lib, dinimizni yetkizishligini to'xtatib qo'ygan vaqtimizda bizi haqqimizda o'zingizlarni halokatga tashlamanglar degan oyat nozil bo'ldi. Mana bu oyatdan har bir kishi o'zi xulosa chiqarishligi kerakki, o'zi din yo'lida nima qilib qo'ydi? Din yo'lida nima harakatlar qildiki, endi buni bir to'xtatib o'zini dunyo ishini isloh qilishlikka, dunyo ishini to'g'rilashlik din yo'lidagi biz boshqa maydonga o'tmaylik birodarlar. O'zimizni, oilamizni isloh qilishlik haqidagi bo'lgan harakatimizni ham to'xtatib qo'yamiz. Va ahsinu ihsonga buyurilyapti. Demek biz ihson nima bilishlikka muhtojmiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kişi kelib soradiler ki, mel ihsan, ihsan nima deb soradiler. Şunda cevap verdiler ki, el ihsan, en ta'buda rabbeke ke enneke tarahu, fe illem tekun tarahu, fe innehu yarake. İhsan, Rabbini kurup turgendik ibadet kılıçligin. Eğer Rabbini kurup turgenliginle, özün tasavvur kılıp özünü kalbinde caylar alınmasın, Rabbim beni kurup turuptu degen İtikad bilen Rabbinge sığınışligin ihsan dediler. Mene şimdi sifatini igelerini Allah yakşı göredi. Kur'an-ı Kerim'de Allah muhsillerini yakşı göredi degen ayet gör. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظِ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِن۪ينَ وَمَا كَانَ قَوْلُهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا غُفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Kur'an-ı Kerim'de muhsinlerini yaxshi ko'radi degan oyatni ko'pligini biz bildik. Ve ihsan nima ekanligini kıskaça bildik ki, Rabbimizni körüp durgendik ibadet kılallaştigimiz. Eğer Rabbimizni körüp durumuz degen ibadet tasavvurunu sığdıralmasik, Rabbim beni körüp durdu degen tasavvur bilen Allah'ı ibadet kılıçligimiz ihsan sıfatıdır. Şu sıfatını kolge keltirgen kişiler muhsiller. Muhsillerini Allah Subhanehu ve Teala yakşı göredi. Demek biz İbadet manası İslam'da cüde king ekerliğini bilmalıgımız gerek. Namaz, ibadet.
Zakat ibodat. Roza oyda roza tutishligimiz ibodat. Haj ibodat. O'z ahliga nafaqa uchun harakat qilishlik ibodat. Jihad ibodat. Farzandlarga mehribonlik qilishlik ibodat. Ularni odoblantirish islom odoblari bilan odoblantirishlik ibodat. Mu'minni hurmat qilishlik ibodat. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ibodat haqida tushuntirib, ajrlanayotgan va ajrni va'da qilayotgan vaqtlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, o'zini nikohdagi oilasi bilan bir shar'iy masalan qo'shilishlikni ibodat ajrlanadi deganlarda ashablarning ba'zilari ajrlandi, taajjublandilarda ya Rasululloh ayati ahaduna li shahvatihi fayakunu lahu ajrun nahotki shu shahvat o'zining jinsiy g'arizasini qondirish maqsadida oilasi bilan nikohdagi oilasi bilan qo'shilishligi ham ibodat bo'ladimi deganlarda aytdilarki shuni harom yo'lga sarf qilganda gunoh bo'larmidi dedilar. Gunoh bo'lardi, shu gunohdan saqlanganligi uchun ajr bo'ladi dedilar. Islom ibodatga buyurayotganda xususan hozir bu yerda ko'p yoshlar o'tiribdi. Bu yoshlarni din dushmanlari islom ibodatga buyurgan. Jin ins toifasini hammasini ibodat qilishlik uchun yakka Allohga ibodat qilishlik uchun buyurgan. Agar sen islomni qabul qilsang, yoshlik davridan mahrum bo'lasan. Sen faqat ibodat eski kiyimlarni kiyib, tamomiy masjiddan chiqmasdan yashaysan. Uni o'rniga sen yoshlik davrini surib olgin, keyin bu gunoh degan narsaga qodir bo'lmay, suyagingdan, dataningdan nam qochganda gunoh qilishlikka quvvating qolmaganda shunday ibodat qilaverasan deb o'rgatadi. Mana bu islom dushmanlarining makridir, birodarlar. Islom ibodatga buyurganda dunyo va oxiratning saodat va lazzatiga buyurgan. Lekin u lazzat haloldagi lazzatni topmagan odam haromdagi lazzatnigina lazzat deb biladi. Agar islomdagi inson o'zining Rabbiga sig'inayotgan vaqtdagi lazzatni bir tatsa, bu lazzatda qa lazzat olamda yo'q ekanligini biladi. Inson o'zini bir qadirdon do'stini uzoq vaqt ko'rmaganda qanchalik bir quvongan bo'lsa, Alloh subhanahu va taologa munojat qilishlik davrini shunchalik orzu qiladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bilal Raziyallohu anhu ga arihna ya Bilal, bir rohatlantiring meni der ekanlar. Ya'ni azon vaqtini kutib qolar ekanlar. Alloh subhanahu va taologa munojat qilish soati keldi deb kutib bir tashna bo'lib ibodat qilar ekanlar. Hubbiga ilayya min dunyakum salas at-tib va nisa va qurratu ayni fi salat. Dunyodan menga 3 narsa suyumlik qilib ko'rsatildi, yaxshi ko'rsatildi. Birinchisi xushbo'y narsa dedilar. Xushbo'y narsani Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi ko'radilar va ayollar dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ayollarga nihoyatda mehribon edilar va namozdagi xursandligim dedilar. Shunchalik namozda bir lazzat topardilar. Islom yana takror aytaman. Islom ibodatga buyurganda hayot lazzatlaridan mahrum qilishlikka buyurgani yo'q. Qul man harrama zinatallohi allati akhraja li ibadihi wattayyibati minar rizq. Alloh subhanahu va taolo bandalarga chiqargan zinatlar va tayyibot pokiza shirinliklarni kim harom qildi deb Alloh subhanahu va taolo qattiq aytyapti. Islom ibodatga buyurganda pokiza narsalarni kiyish, iste'mol qilish va zinatlardan foydalanishlikdan mahrum qilgani yo'q. Islom man qilgan narsalar sanoqli narsalar. Erkak kishiga liboslardan ipak libosini va hamda tillodan bo'lgan taqinchoqlarni man qildi. Erkak kishining rujulat erkaklik xususiyatini saqlab qolishligini islom xohladi.
İpek bilen tillanı erkek kişiye kıymetlikke büyürgen vakitte erkek, erkeklik hususiyeti de kalışılığını hakladı. Bunu, bu ziynet, hadden taşkarı ziynet ve ipek hadden taşkarı mülayim bölgenlik için onu ayarlarına koyup koydu. Yediğin tavamlarını alsız, tonguz göçtü, meskıl uçu içimlik ve hem de atılgen, soyulgen vaktiye atılıp çıkan kan ve hem de ölümtüklerini haram kıldı. Ve bazı bir vahşi hayvanlarını haram kıldı. Başka hayvanlarının göçtüğünü Allah'ın ismi bilen, soyuluş şartı bilen halal kıldı. İslam ibadetke büyürgen de bu nerselerini yiyişlikten mankılgeni yok halal nerselerini yiyişlikten. İslam ibadetke büyürgen de hayattaki her bir amelini, şeriat mankılgenleri müstesna, Allah'ın rızasını maksat kılıçlik bilen kılıçlikini ibadet dedi. İğne bilen özünü, hünerini helal kesk kılıçlik için kesk kılıyetken adamını ibadet kılıyetken kişidir İslam atadı. Tabibini özünün birer bir cerahatını tüzeltiş hakkı da oyla şünge doğru koyuşlikini bir müminge payda etkizişlik için kılıyetken hareketini nafil ibadetten abzal dedi. Nafil namaz okşuluydan. İslam şu tabibinin tüzelmegen bir cerahatını davalaşlığı maksadı da keçesi bilen uğramasından fikirler bir darını oylap çıkışlığını bu Allah Subhanehu ve Teala darı kılgenler seni topşilikke bulgen hareketini keçkurun bilen nafil namaz okup çıkan kişiden abzal dedi. Çünkü o nafil namaz özünün menfaati için idi. Ama bu hareket başkalarının menfaati için idi. İslam ibadetke büyüyen vakitte bütün İslam cemiyeti diye şey etken mümin Müslümanlarının menfaati için bölgen hareketlerini hammesini Allah'ın rızasını maksat kılıçlıkta ve hem de Allah'ın rızasını maksat kılıp şeriat kursatması asası da hareket kılıçlığı asası da bölgen amelini ibadet dedi ve şunu Allah kurup turgendik hareket kılıçlığını ihsan makamını topken kişilerden dedi ve bu makamını topken muhsillerini Allah yaxşı görüşlüğünü vaada kıldı. Şunun için biz İslamlı İslam düşmanlarından eşitmesliğimiz gerek. Yani ki İslam'dan mutlaka bir haber bulgen adamlardan eşitmesliğimiz gerek. Rabbinge kırıp turgenindek ibadet kılıçlığın degen söz ihsan makamıdır. Egerçi bir kur kılıynetken amel her kança güzel görünüşte çıraylık buluşluğuyla karamazsan bu amel Allah'ın rızası. Yani Allah kırıp turgendek tasavvur bilen bulmasa o insaniyetini, menfaatini niyet kılıngen bulsa ham zararıya hizmet kıladı. Bana biz hazır ki zamanda kırıp durupmuz ki ilim. İlim insanların menfaatine sebep bulgen, ilim en itibarlı yakşı narsa bulup turgenlerse insanlar için bela bulup durdu hazır. Şu ilim bilen insanların bir dakikada bir memlekette adamlarını yok atıp taşlaydıgan kural eslihalar hem şu ilim bilen ispatlandı biraderler. Şu ilim bilen tapıldı. İnsan özünün evladını, insaniyetteki evladını yok kılıçlik bölgen nerseni ıhtıra kılıçlığı bilen fahırlanıp köksüge nişan alıp durdu. Neme için? Bu ibadet manasını kesip kılgenmez. Bu Allah'ını korup turgendik sığınış asası da kılınmegen amel bulgenliği halas. Şunun için İslam ibadetke büyürgen vakitte biz şunu yakşı düşünmalıgımız gerek ki tamami insanların menfaati közde tutulgendir. Muhsin deyip şunu eytemiz ki her bir nerseden en ahsen yaxşısını olgan kişini. Şeriat en yaxşı degen narsani takrar etamiz. Yani bu degen söz şeriat tarozisida yaxşı bo'lgan narsaning en güzelini kılgan kişini muhsin deymiz.
özü şu hasen dairesinde turmalığı gerek. Yani şiraylık amelini dairesinde özü turgen bulmalığı gerek. Bunu yine izahlaştık için aytamız ki yakşı narsa deyip şeriat yakşı degen narsanı yaksını algan kişinin aytamız. Bir kişi tonguzda en kattasını alıp yaksını aldım dese yakşı mıydı biraderler? Bir kişi maskılıcı içimliğini en yaksını aldım degen söz İslam'da bu mıydı? En maraz napak şu narsasını aldım dese şu da doğru oladı. Yani yakşı degenlerse İslam tasavvuru da yakşı buluştu gereği. Bulmasan dünyada yakşı yamanlı mezanı ölçavu her kimi kolu da harhıl buladı. Her kimi kolu da biteden yakşı yamanlı ölçeydiken tarazı buladı onda. Dünyada birer bir kişi yamanlı kiletken adam kamaydı onda. Oğru hem ey dedi ki keçesi bilen adamlar uhlep şirin uykuda turgen de men nime üçün buralı mihnet kılıp uhlemezsen tapkenlersem haram bularken dedi. Şunun için muhsin degende biz şunu düşünemiz ki şeriat tarazısı da en yakşı degen nerseni kılıç kişi muhsin. Allah şu muhsinlerini yakşı görür. Kur'an-ı Kerim'de وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. Allah'a ibadet kılıyorlar diye buyuruyor Allah Teala. Allah'a hiçbir nesini şerik kılmayan hal etti. Ve ata anaya yakşılık kılıyorlar diye. İhsan. Yani biz ihsan sıfatını ilgi kılışılığımız için biz nimelerini kılmalığımız gerek. Allah buyuruyor ata anaya ihsan yakşılık kılışılığı. Kur'an-ı Kerim'de ota onaga yaxshilik qilishlikka bo'lgan buyruqdaqa ehtimom bilan aytilgan joy yo'q birodarlar. Nima uchun biz ota onalarga yaxshilik qilmaydigan bo'lib qoldik? Buni sababi biz islom nizomini masxara qilingan nizomda voyaga yetdik. Va shu ishlagan tishlaydi, ishlamagan tishlamaydi degan nizomda voyaga yetdik. Ya'ni ota-onalar qarib qolgan vaqtda ular ishlamayapti, demak ular ishlamasligi kerak degan nizom bilan sezmagan holatda yashab qoldik. Shuning uchun hozirgi vaqtda tekshirib qaralsa, men dinsiz oilalarni aytmoqchi emasman. Ularda albatta ota-onalardan ko'ra xor odam yo'q, birodarlar. Lekin Müslüman ailelerde hem en har bolup kalgen kişiler, biraderler, ata analar bolup boryaptı. Allah Subhanehu ve Teala yakki özüge ibadet kılıçlikke buyurup, ata anage yakşilik kılıçlikke buyuruyaptı. Ata anage yakşilik kılıçlikini bazı bir orullarige kaysi sıfatlarını kılçayı biz yakşilik kılıç kişilerden bulamız çünkü tuhtalı bitmaşımız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar ki Abdullah ibn Amr ibn al-As rivoyat qiladilar. Rizol Robbi fi rizol valid va saxotur Robbi fi saxotil valid. Rabb taoloning rizosi ota-onaning rizosida. Rabb taoloning g'azabi ota-onani g'azabidadir. Imom Muslim Abu Hurayradan rivoyat qiladilarki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki رغيمه انفه رغيمه انفه رغيمه انفه قيلمن خرابتو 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 dedilar. Ya'ni buni yerga ishqalibdi dedilar. Kim deganlarda 3 marta takrorlaganlardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga savol qilindiki, kim shu xorogan deganlarda man adraka validayhi indal kibar aw ahaduhuma thumma lam yadkhulil janna. Ota-onasini yoshi ulg'aygan vaqtda topibdi-da yo bittalarini topgan va jannatga kira olmay qolgan. Ya'ni jannatga kira olmay qolganligi shu ota-onasiga yaxshilik qilishlik bilan jannatga kirgan bo'lardi, shu qilmasdan jannatga kirishdan mahrum bo'lib qolgan odam qoribdi dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldiga keldilar. Jihadga izin so'rab. Qola ahayyun validaka qola na'am. Qola fasihima fajahid. Ota-onang
Qala ahayyun validaka qala na'am. Qala fasihima fajahid. Ota oning tirikmi dedilar. Shunda ha dedilar. Ota oning haqqida jihad qilgin degan. Ota oningni haqqida shuni o'tashlikda ko'p qiynal dedilar. Sihof tani hammasi rivoyat qilingan. İmam Nasoiy rivoyatlarda ja'a rajulun faqala ji'tu bay'uka ala al-hijra. Hijratga bay'at qilishlik uchun keldim. Ya'ni Makka'dan Madinaga hijrat qilishlik uchun. Va taraktu abawayya yabkiyani. Ammo hijrat qilaman desam ota-onam yig'lab qolishyapti dedilar. Qala farji' ilayhima fa'adhhikhuma kama abkaytahuma. Bor ota-onangni oldiga borib kuldirib kelgin, xuddi yig'latganingdek dedilar. Bir kishi aytdilarki, ya Rasululloh, aradtu an aghzuwa wa qad ji'tu astashiruka. G'azot qilmoqchiman, maslahat qilishlik uchun keldim. Faqala hallaka min ummin, oning bormi dedilar. Qala na'am, ha bor. Deganlari qala ilzamhuma ilzamha. Fa innal jannata 'inda rijlayha. Imom Nasoiy rivoyatlari. Bor deganlarda oningni oldida turgan, oyog'ini ostidadir jannat dedilar. Asmo binti Abu Bakr bu kishidan rivoyat Asmo binti Abi Bakr Abu Bakr radhiyallohu anhu ning qizlari bu kishidan rivoyat qilinadiki qadimtu ala ummi onamni oldiga keldim va hiya mushrikatun qizlari oldin musulmon bo'lgan onalari mushrik edi bu vaqtda Nabi sallallohu alayhi vasallamdan fatvo so'radim qultu qadimtu ala ummi va hiya ragibatun afa asilu ummi qala na'am sili ummi Onamni oldiga kelsam, onam meni kelishligimga rag'bat qilib turibdi. Shu bordi keldi qilib, muruvvat qilib tursam bo'ladimi deganlarda, muruvvat qilib turing onangizga dedi. Islomda yo'q, mushrika bo'lgan vaqtda birodarlar. Aytadilarki, bir kishi kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytdilarki, "Ya Rasululloh, hal baqiya min birri abawayya shay'un aburruhuma bihi ba'da mawtihima?" Qala na'am, as-salatu alayhima wal-istighfaru lahuma wa infazu ahdihima min ba'dihima wa silatul rahm allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Ota-onani hurmat qilishlik vafotidan keyingi ham davom etadi. Ota-onam vafot qilgan, shulardan keyin ham biror bir yaxshilik qilsam mumkinmi menga qanday yaxshilik qilaman deganlarda birinchi ikkovlarining haqqiga duo qiling dedilar. Va istig'for ayting dedilar. Ahdlarini biror vasiyat qilgan bo'lsa o'ting dedilar. Va ikkovlari bilangina bog'lanadigan qarindoshlar bilan, ya'ni ota-ona qarindoshlariga, mahramlariga bordi kelding qiling dedi. Va do'stlarini hurmatling dedilar. Bu ota-onaga yaxshilik qilish, ihson. Arab tilida ihson yaxshilik qilish. Va shu sifatdagi kishilarni Alloh muhsin deyapti va muhsinlarni Alloh yaxshi ko'radi. Bir kishi Allohni yaxshi ko'rishligini xohlasa, birinchi bitta sig'ozirga aytilgan buyruqlarning ichida ota-onasiga yaxshilik qilsin. Yonki vafotidan keyin ota-onasi bog'langan kishilarga yaxshilik qilsin. Bizil qurba qarindoshlarga yaxshilik qilish. Demak, yaxshilik qilishligining ota-onaga bo'lgan surati bor va qarindoshlarga yaqin yaxshilik qilishlik surati bor. Alloh subhanahu va taolo qarindoshlar bilan aloqani uzishligini, Alloh buyurgan, aloqa qilishlikka buyurgan qarindoshlardan aloqani uzishligini yerda buzg'unchilik qilishlik bilan barobar keltiryapti. Yerdagi buzg'unchilik deb atayapti. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi va tuqatti'u arhamakum. Mana bu oyatda qarindoshlar bilan aloqasini, ya'ni Alloh buyurgan aloqa qilishlikka buyurgan qarindoshlar bilan aloqani uzishlik yerda buzg'unchilik qilishlik bilan barobar. La yadkhulul jannata qati'ur rahm. Imom Buxoriy, Imom Muslim va Sunan Abu Davudda keltirilgan. Jannatga qarindoshlardan aloqasini uzgan kirmaydi. Ma min zambin ajdara min an yu'ajjila li sahibihi al-'uquba
fi dunya ma'a ma yuddakharu lahu fil akhirah min al baghi wa qati'atir rahim. Dunyoda jazosini egasiga naq qiladigan gunohlarning ichida dunyoda oxiratda istan tashqari hali. Zulm haddidan oshish va qarindoshlar bilan aloqani uzishlikdan ko'ra kattaroq gunoh yo'q. Qaysi gunohiki u haddidan oshish zulm bo'lsa va qarindoshlar bilan aloqani uzishlik bo'lsa, buni jazosini inson dunyoda ham tortadi. Oxiratdan tashqari. Inna a'mala bani adam ta'rabu kulla khamisin laylatal jum'a fala yuqbalu amalu qati'ir rahim. Inson avlodining amallari har haftada jum'a kechasida, ya'ni payshanba dan payshanba kechqurun jumaga o'tar kechasida inson avlodining amallari ko'ldalang qilinadi. Shunda amallarni qarindoshlaridan aloqasini uzgan kishining amallari qabul qilinmaydi. Sila nima? Aloqa qilishning ma'nosi nima? Birinchi, hiba, bir narsa berishlik, hadiya, ziyorat qilish. Biror narsaga ega bo'lmasa ziyorat qilish, hech bo'lmasa salom berish, yonki bir zakot, shunga mustahiq bo'lsa sadaqotlarni berishlik, bir hech bo'lmasa maktub yozishlik. Mana bu narsa o'ziga munosib bo'lgan narsalar bilan aloqada bo'lishlik bu silai rahimga kiradi. Imom Buxoriy va Imom Abu Dovud, Imom Tirmiziy o'zlarining hadis to'plamlarida keltirganlarki, laysal vasilu bil mukafi'i walakinnal vasil man idza qata'at rahimuhu vasalaha. U bordi keldi qiluvchi qaytaruvchi emas. Bizgiga ham bir keldi, men ham bir borib qo'yuvchi degan odam bordi keldi qiluvchi emas u. Bordi keldi qiluvchi deb kim aytamiz? Aloqasini uzmagan deb. Qarindoshlari aloqasini uzsa, bordi keldi qilib turgan odamni aytamiz. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Vallohu yuhibbul muhsinin oyatidan ilgari val kazimina al-ghayza val afina anin-nas. Xursandlik holatlarda, g'amginlik holatlarda ham, qiynalib qolganlarda ham, bemalol holatlarda ham ehson qilib muruvvat qiluvchi va achchiqlarini yutuvchi va odamlarni kechiruvchi deb turib Alloh subhanahu va taolo muhsinlarni yaxshi ko'radi deyilganlik, u yaxshilik qilishlik bu afv qilishlikdan ham balandroq martabada turadi. Ya'ni kechirishlikdan ham biror tarafdan zulm yetgandan keyin ham uni afv qiluvchilarni zikr qilib, ini muhsinlarni zikr qilishligi u ihson maqomi, bu baland maqomdir. Hattoki miskinga bo'lgan sadaqotdan ham qarindoshlarga bo'lgan sadaqotni afzal qilindi. Nima uchun? Bu qarindoshlarga bo'lgan sadaqotni hamma o'zini qarindoshini tinch tonlasa, odamlarning jamiyatida bu jamiyatda miskin bo'lmaydi. As-sadaqatu 'alal miskin sadaqa. Va 'ala zirrahim sintani sadaqa va silatu rahim. Miskinga bo'lgan sadaqa bitta sadaqa hisoblanadi. Ammo shu sadaqani qarindoshga qilinsa ikkita sadaqa va silay rahim savobini ham beriladi. Imom Nasoiyni rivoyatlari. Alloh subhanahu va taolo ota-onaga va qarindoshlarga yaxshilik qilishlikka buyurdi va yetimlarga va miskinlarga. Bu haqda ko'p so'zlar bo'lganligi uchun qisqaroq to'xtalib o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy va Abu Dovud rivoyat qiladilarki, ana va kafilul yatimi fil jannati hakaza va ashara bis sabbabati wal wusta va farraja baynahuma shay'an. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va men dedilar. Men va yetimga qarovchi kishi jannatda hakaza deb ko'rsatkich barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini sal ochib qo'ydilar. Yonma-yon turaman dedilar. Men va yetimga qarovchi kishi jannatda yonma-yon turaman dedilar. Ozgina ochib qo'ydilar ikkov barmoqlarning o'rtasini. Ya'ni o'rtadagi masofaning qisqaligiga ishora qiladi.
Bazı bir kişiler, men şu orunda şunu aytib o'tmoqchiman, ben oilalari vafot qilgan kişiler var. Farzandlar qolgan. Farzandlar onasiz qolgan. Şu kişiler uylanishlikka muhtoj. Uylanishgan. Uylangan bu ayol ba'zilarini farzandi bo'ladi, ba'zilarini farzandsiz bo'ladi. Farzandlar oldiga keladi. Şu hafta menga ba'zi bir kişiler bir shikoyat qilib, shunday qilganda men bir xos majlisga shu ayolini bir taklif qilishligini shu majlisda suhbat bo'lganda biror bir kişi uylangan edi, shu to'yga shu ayollar to'plangan tarafga olib kelishligini talab qildi. Keldi shu majlis ayollar tarafida o'tirganligini menga xabar berganda shu mavzuda ham bir suhbat qilib o'tib ketdik. Shu mavzuda suhbatni birodarlar shuni hamma ham bilish kerak. Bu faqat ayollarga xos masala emas. Bu erkaklarga ham xos masala. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech bir kishiga o'zlarini yonlarida turishligini va'da qilmadilar, magar yetimga qaragan kishilarga va'da qildilar. Bu ham jannatda birodarlar. Shu haqda bir qattiq bir so'zlar bo'lib o'tganda, shu o'zgarishlikni o'z tillari bilan aytishganligi bizga eshitiladiki, nihoyat darajada bir farzandlarga mehribon bo'lib ketganligi, shu farzandlardan tashqari yana yetimlarni ham bir o'zini kafolatiga olishlik haqida bo'lgan xabar nima qilishadi. Hammamiz hamma shu narsani bilishimiz kerakki, men va yetimga qaragan kishi jannatda yonmayan dedilar. Shuning uchun yetimlarni molini yeyishlikdaqa qattiq bir Qur'onda aytilgan oyat yo'q. Undan tashqari oxiratni yolg'on degan odamlarni belgisi yetimni yedirishlikka targ'ib qilmaydigan odamlar deb atadi. Bir odamni oxiratga bo'lgan iymonini yo'qligini bilmoqchi bo'lsangiz dedi Alloh taolo. Yetimni molini yeyishlikka, ya'ni yetimni yedirishlikka targ'ib qilmaydi. Ya'ni yetimga ihson qilaylik degan so'zda aytmaydigan odam oxiratga bo'lgan iymoni yo'q belgisi shu deganlik. Yetimni molini talon-taroj qilgan odamni qo'yavering uni endi. Ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadalika allazi yad'u al-yatim va la yahuddu ala ta'amil miskin dedi. Shuning uchun har bir kishini so'zida yetimga yaxshilik qilishlikka bo'lgan targ'ib bo'lmoqli kerak. Bundan kelib chiqmaydiki birodarlar, ba'zi bir nizomlar yo boshqalar odamlar ham yetimga yonidan bir yaxshilik qilayotganligini yaxshilik deb o'ylamaylik. Yaxshilik islomni o'rgatish va shu o'rgatish yo'lida mol sarf qilishlik. Yaxshilik bir odam qaroqchi bo'lsa, uni qo'liga qilich berib qaroqchiligini kuchaytirish emas birodarlar. Ba'zi bir yetim qolgan farzandlar bo'ladiki, ular fisq yo'lida bo'ladi. Gunoh yo'lida bo'ladi. Ularga moliyaviy yordam berishlik, ularni fisqlarni rivojlantirishlik bo'ladi. Kelajakda islomga qarshi kurashadigan odam qilishlikka sabab bo'lishlik bo'ladi. Yaxshilik degan so'zni yaxshi tushunmoqligimiz kerakki, islomdagi yaxshilikgina yaxshilik. Takror aytamiz yana. Biz boshqalardan yetimga yaxshilik qilishlikni o'rganishlikka hech muhtoj emasmiz biz. Bizning islomimiz o'zi bizga o'rgatgan axloqlar kifoya qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir kishi aytdilarki, "Meni qalbim bir qattiq qalb, toshga o'xshagan bir erimaydi. Shuni bir qanday qilib tuzatsam bo'ladi?" deganlarda aytgan ekanlarki, "Imsah ra'sal yatimi va at'imil miskin." Yetimni boshini silagin va miskinlarni yedirgin dedilar. Mana shunda qalbing yumshaydi dedilar. Val jari zil qurba val jari junub va sahibi bil jam. Ya'ni qarindosh qo'shnilarga yaxshilik qilishlik. Qarindosh qo'shni bir kishiga Alloh subhanahu va taolo o'zini qarindoshini qo'shni qilib qo'ygan bo'lsa, ikki taraflama yaxshilik qilishlik bu muqaddam bo'ladi. Val jari junub ya'ni qarindosh emas. Bular qarindosh emas qo'shnilar. Yo'inki ba'zilar yon qo'shni deyilgan, biz qarindosh emas qo'shnilar. O'zi qarindosh emas siz bilan, mahram emas u qo'shni, bularga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Va sohibi bil jamb yonidagi sohibiga, ya'ni bir kishi hamkasb bir joyda ishlaydi, bir joyda yuradi, bir doim o'zi birodariyu bir sohadagi birodar. Mana bu birodarlarga yaxshilik qilishlikka islom buyurdi. Bu narsalar demak, shu sifatga ega bo'lgan kishilarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi. Vallohu yuhibbul muhsinin. Bu haqda nihoyat darajada
ko'p bir so'zlar bilan darslarda o'tgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bu qo'shnilar haqidagi bo'lgan so'zlari nihoyatda ko'pdir. Shundan bittasiga kifoyalanamiz. Mazala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuvarrifuhu. Jibril menga qo'shni haqida ko'p nasihat qildilar. Men yaqin kunda bu kishi merosxo'r bo'lib qo'shnini merosxo'r qiladi shekilli deb ham gumon qildim degan ekanlar. Ya'ni qo'shni xuddi sizni farzandlaringiz qatorida, o'zingizni dadangiz va onangiz qatorida merosxo'r bo'lib qolarmikin deb gumon qildim. Shunday haqqini ko'pligini gapirganlardan degan ekanlar. Va ibn sabili va ma malakat aymanukum. Va ibn sabil musofirlarga yaxshilik qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Musofirlarga yaxshilik qilishlik biz islom shundagi bitta narsani keltiramizki, man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyukrim dayfahu. Jaizatuhu. Qalu va ma jaizatuhu? Fatu salasata ayyam. Fa ma kana wara'a zalika fa huwa sadaqatun alayh. Kim Allohga qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, mehmonini o'zining mukofoti bilan hurmat qilsin dedilar. Shunda ashablar so'rashdilarki, ya Rasululloh, buni mukofoti nima mehmonni? Deganlarda bir kecha va kunduz mukofotini bilan ikrom qilsin dedilar. Ikrom ya'ni odatiy mehmonlikdan tashqari ko'proq bir hurmatdir. Ziyofat 3 kun dedilar. 3 kun ziyofat qilishlik bu mehmonga lozim. Undan oshib qolgani bunga ehson sadaqot bo'laradi dedilar. Ya'ni musofirni alohida zikr qildi. Musofir bo'lishlik uchun bu musofirga yaxshilik qilishlik kerakligini, qanchalik zarurligini bilish uchun musofirlikda yurgan kishilar ko'proq biladiki, musofir odam bir yotadigan qonoq va bir ozgina bir taomga, bir istirohat qiladigan joyga nihoyatda muhtoj bo'ladi. Agar islomdagi shunday hukm borki, agar bir kishi bir shaharga mehmon bo'lib kelsa, shu shahar ahlida yotadigan joysiz va yeydigan ovqatsiz qolsa, shu shahar ahlilari hammasi gunohkor bo'ladi deydi. Islom alohida mehmonxonalar qilishlikka hojat tushmagan. Islom mehmonxonalarda son-sanoqsiz odamlarni qo'yishlikka ehtiyoj tushmagan. Islom mehmonxonada josuslar qo'yib qo'yishlikka muhtoj emasgan. Islom o'zining ruhi bilan o'zining musulmonlarning qalbiga mehmonxonani qurib qo'ygan. Ana shunday qalbidagi mehmonxona u mehmonlarini kutgan vaqtida ular mehmonni uylariga joylashganki, ular islom ruhi bilan mana bu ruh bilan yashashgan. Shuning uchun mana bu katta yoshdagi kishilar bilishadilarki, hamma xonadonlar tekshirilsa, hamma xonadonlar mehmonxonaga tayyor bo'lgan. Hamma xonadonda mehmonxona bo'lgan. Faqat u mehmonxonalarning ingliz tilida, boshqa ajnabiy tillarda nomi bo'lmagan xolos birodarlar. Ular sodda so'z bilan mehmonxona deb qo'yilgan xolos. Uzundan uzun so'zlar bo'lishligi bilan birga, u mehmonxonalar ichida fasod to'ladigan mehmonxona bo'lmagan birodarlar. Islom o'zining ruhini, odamlarning o'zining fikrini qalbiga joylagandan keyin musulmonlar hech qanday hay'atlar tuzishlikka hojati bo'lmasdan shu vaqtda o'zlarining yaxshiliklarini qilaverganlar. Balki buni qilishlikka biroq maqtasa ajablanishgan ham, bu narsa o'zini oddiy bir ishi deb bilishganlar. Chunki Alloh subhanahu va taolo ular nima uchun shuni qilayotganligini so'rasangiz, ular Alloh bizni musofirlarga yaxshilik qilishiga buyuryapti va Alloh shu yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Biz Allohni yaxshi ko'rishligini xohlaymiz deyishganlar, xolos. Va ma malakat aymanukum qul ostinglarda ularga yaxshilik qilinglar. Tepadagi kishilarga yaxshilik qilinglar deb buyurilishlikka hojati yo'q. Nima uchun? Tepadagi kishiga kishi qo'rqqandan ham yaxshilik qilaveradi. Lekin qul ostidagi kishilarga yaxshilik qilishlik bu insonning qalbidagi ulug'vorlikka, yaxshilikka dalolat qiladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ma akramahunna illa karimun va ma ahanahunna illa laimun dedilar. Ayollarni ulug' odamlargina hurmat qila oladi, qalbida ulug'vorlik bo'lgan va ularni xorlaydiganlar qalbida pastkashlik bo'lgan, laimlik bo'lgan odamlar xorlaydi. Nima uchun? Ayollar zaifa. Ularni hurmatlash, zaif odamni hurmatlashi uchun qalbida insonning ulug'vorlik bo'lish kerak. Ulug'vorlik bo'lmasa, zaif odamni ko'rganda uni zulm qilib lazzatlanadigan tabiatda bo'ladi. Ana bu narsa bizi islomda qul ostinglardagi kishilarga yaxshilik qilinglar deb Alloh taolo buyuryapti. Mana bu narsa qul ostidagi kishilar hammalari yaxshilik ko'rib yashashganlar. Islom olamini nazar tashlasangiz,
yaxshilik qilishlik qo'l ostidagi kishilarga yaxshilik qilishlik bilan to'ladir. Biroq o'zini tengiga yaxshilik qilishlikni, yo dadasiga yo boshqalarga yaxshilik qilishlikni ham zikr qilamiz. Lekin qo'l ostidagi zaiflarga yaxshilik qilishlik bu hammaga nasib bo'lmaydi. Faqat islom kishilargagina yaxshilik bo'ladi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu yaxshilik qilishlik ruhini shunchalik ashablarni qalbiga jo qildilarki, tamomiy xalifalar qo'l ostidagi kishilarga bir shaharni valisi emas, bir viloyatni valisi emas, yer kurrasidagi musulmonlarning valilari qo'l ostidagi kishilarga yaxshilik qilishdilar. Umar Abu Bakr radhiyallohu anhu birinchi xalifamizning xutbadagi xalifa bo'lib chiqqan so'zlari aytlarki, "Az-zaifu indakum qawiyyun indi." Hatta axuza lahu haqqahu dedilar. Sizlarning ichingizda zaif deb sanalgan odam meni oldimda juda quvvatli odam. Men eng qo'rqaman shu zaif odamlardan dedilar. Hatta unga haqqini olib bergunimcha dedilar. Haqqini olib berib men tinchiman dedilar. Ungacha meni oldimda eng kuchli odamki, qiyomatda u mana shu xalifa menga haqqimni olib bermagan deb deyishidan qo'rqaman dedilar. Ular kuchli, jismonan mol davlati bo'lgan, martabasi baland odamdan qo'rqmagan ular. Ular aytganlarki, "Val qaviyyu zaifun indi." Sizlarning ichingizda kuchli bo'lgan odam meni oldimda zaifdir. Agar zolim bo'lsa, undan haqqini olaman dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'lim bergan zotlar shunday bo'lishdilar. Umar ibn al-Xattob Quddusga kelishligini Quddusdagi nasorolar, yahudlar hammasi talab qildi. Birinchi fath Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu ga nasib bo'ldi islom tarixida. Ikkinchi Quddusning fathi Salohiddin Ayyubiga nasib bo'ldi. Allohning rahmati bo'lsin. 3-chi fathi Umar ibn al-Xattob va Salohiddin Ayyubiga o'xshagan kishini kutib turibdi. Alloh taolo bu kishi qaysi bir saodatli kishiga nasib qiladi, Alloh o'zi biladi buni. Shu Qudusni fath bo'lgandan keyin Qudus ahli xalifaning o'zini kelishligini talab qilishdi. Xalifa o'zi kelib hukm qilsin, shunga rozimiz dedi. Xalifa Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu ahli shuroni jamlab maslahat qildilar borish haqida. Birinchisi, ba'zi bir kishilarga shunda qul aytdi, men roziman, siz hozir istiqbolga kelyapsiz, istiqbolda men yetalayman deganlarda, sen rozi bo'lsang, men rozi emasman dedilar. Mabodo sen xalifa bo'lmaganimda rozi bo'lmasding dedilar. Va qul majbur bo'ldi, qulni majbur qildilar tuyaga minishlikka. Ana u kishi mindi, Umar ibn al-Xattob tamomiy u kishi qanday kishi ekan degan tasavvur bilan kutib turgan odamlarning huzuriga qulni tuyaga mindirib yetalab kirdilar. Bu ruhni ular Yevropada olgan emas edi. Bu ruhni ular faqat Alloh subhanahu va taoloning mana bu oyati qo'l ostingizlarga yaxshilik qilinglar degan buyruqdan olishgan edi. Bizning qo'limizda turgan Qur'oni Karimdan olishgan edilar shu ruhni. Qo'l ostingizlarga kishilarga yaxshilik qilinglar degan ruh qalbida iymoni komil bo'lgan kishiga yetarli bo'lgan edi. Alohida bularni muroqoba qilib tekshiradigan hay'atlarga muhtoj bo'lmagan edi. Ular islom musulmonlarning qalbiga muroqoba qiladigan, bu amalni amonat deydigan va kelajakda bular qo'l ostidagi kishilardan mas'ul bo'lasan degan nazoratni qalbiga o'rnatib qo'ygan edi. Shuning uchun bunday son sanoqsiz hay'atlar nomlari qurib ketsin bu hay'atlarni, bunday hay'atlarni nomlaridan ular xorij bo'lishgan edilar. Biz mana shu islomning shu ruhini yaxshi bilmoqligimiz kerak. Biz Qur'onning faqat barakot uchungina o'qiydigan kishilardan bo'lib qolmasligimiz kerak. Qur'onning barakotligida shak shubha yo'q birodarlar. Qur'onning har bir harfiga savoblar va'da qilinishligida shak shubha yo'q bunda. Lekin Qur'onning faqat shu tarafiga chaqiruvchi kishilar islomning ashaddiy dushmanlaridir birodarlar. Shuni yaxshi bilmoqligimiz kerak. Ular agar Qur'onning mana bu oyati bilan yer kurrasida islom o'zining ruhini tushuntira oldi birodarlar. Mana bu sifatlarni ega bo'lgan kishilar, takror aytamiz, ota-onaga yaxshilik qilish, qarindoshlarga yaxshilik qilish va hamda qo'shnilarga yaxshilik qilish, qarindosh qo'shnilarga va begona qo'shnilarga yaxshilik qilish va hamda yon o'zining bir safda turgan birodarlarga yaxshilik qilish va musofirlarga yaxshilik qilish va qo'l ostidagi kishilarga yaxshilik qilishlik
Bu Alloh subhanahu va taoloning buyurgan ihsonga buyurgan buyrug'i. Mana bu buyruqni Alloh ko'rib turgandek qilmoqligimiz bu narsa bizni ihson sifatiga muttasif qiladi va Alloh muhsinlarni yaxshi ko'radi. Hattoki ihson bizni islomda bizga ruxsat berilgan hayvonlarni so'yishlik vaqtida ham ihsonga buyurildi. Inna Alloha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Fa idza qataltum fa ahsinul qatla. Wa idza dhabhtum fa ahsinuz dhabha. Wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih zabihatahu. İmam Müslim rivoyatlari va hamma sunan egalari, ya'ni hadis Sunan Abu Davud, Sunan Ibn Majah hammalari rivoyat qilingan. Alloh sizlarga har bir narsada yaxshilik qilishlikni farz qildi. Ya'ni buyurdi yaxshilik qilishlikka. Agar jihoddagi qatillar buni ham qatlni yaxshi qilishlikka buyurdi. Boshqa kofirlar o'zlarining hamma janglarida hayosiz bo'lishadi. Ular ayollarga ta'arruz qiladi. Ular bolalarini butun qatl qiladi. Qariyalarni qatl qiladi. Hammani xunuk suratda qatl qiladi. Misla qiladi. Jasadlarni qirqishadi. Ammo ahli islomchi qariyalar jihodda islom jihodida o'ldirilmaydi. Ibodatxonasida turgan mushriklar hammasi, bolalar o'ldirilmaydi, ayollar o'ldirilmaydi. Islom hatto o'ziga qarshi bo'lgan dushmanlariga ham yaxshilik qilishlikni shu soatda ham ularni qatl qilib yo'qotishlik uchun kelgan dushmanlarga ham o'zining axloqidan siljimaydi musulmonlar. Biror bir hayvonni so'ysanglar, so'yishinglarni yaxshilanglar. Buni ma'nosi nima? Ya'ni so'yadigan asbobni o'tkir qilinglar, qiynab buni so'ymanglar dedilar. Va o'zining so'yilayotgan bu hayvonni rohatlantirsin dedilar. Shuning uchun ham hatto mana bog'lashlarda uchta oyog'ini bog'lanadiki, bir oyog'i bilan harakatlanib, rohatlanib olishlik uchun ham. Shunchalik har bir ruh hayotda qaysi bir yaxshilik bo'lsa, islom sabab bilan kirgan. Buni xoh bilishsin odamlar, xoh bilmasin. Bizlar Alloh yaxshi ko'rgan bir sifatlarda biz bir ikki balki uch darsda to'xtalib o'tishlikka majburmiz, uzun bo'lganligi uchun. Mana bu hozir biz faqat ihson sifati haqida to'xtalib o'tgan bo'ldik. Ihson biz ihson deganda faqat tizza bo'yi nonlarni qo'yib bir-birimiz o'tirganda nariga taraflar ko'rinmaydigan darajada ziyofatlarni qo'yib hamma bu ziyofatga qorni to'qlarni aytib kelib mana bu narsani qilishlik biror bir faqir chaqirilmagan, biror bir muhtoj chaqirilmagan ziyofatnigina ihson demaylik. To'g'ri, ochlik yedirish, birodarlarni ziyofat qilish bu narsa ihsonning ma'nosi, lekin ihson ma'nosini hammasi emas. Ihson ma'nolarining bittasi bu. Lekin haqiqiy ihson an ta'budu robbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Har bir amalda Allohni ko'rib turgandek shu tasavvur bilan hayotimizda yashashligimiz ihsondir bu. Mana shu sifatga ega bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bu sifat egalarini yaxshi ko'raman deb va'da qildi. Vallohu yuhibbul muhsinin. Bu birodarlar qiyinchilik vaqtlarda ihson muruvvat qilgan, xursandlik vaqtlarda muruvvat qilgan va hamda achchiqlarini yutgan, odamlarning xatolarini afv qilgan kishilardan ham balantiroq odam. وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين deb muttaqin taqvo sifatidan ham oliy sifat ekanligi ishora qilyapti. Shuning uchun bu har bir harakatda Allohni ko'rib turgandek yo Alloh meni ko'rib turibdi degan tasavvur bilan hayotdagi yashash bu ihson maqomidir. Alloh subhanahu va taolo ko'p o'rinda Alloh bunday sifat egalari muhsinlarni yaxshi ko'radi degan. Vallohu yuhibbul muhsinin.
Odamlar bir kişilerin muhabbetiga sazovor bo'lishligi uchun qanchalik harakat qilishadilar. Alloh robbil olaminning muhabbatiga sazovor bo'lishligi uchun harakat qilmoq. Farih, ya'ni haddan tashqari xursand bo'lgan kishilar. Yo'inki sifati mushabbaha deb mana arab tilini bilgan ukalarimiz bilib turishdi. Ya'ni farih istimrorni bildirsa, doim xursandlik bilan o'ziga quvonib yurgan odamni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Qorunning qissasida Alloh subhanahu va taolo mana Qorunni Musa alayhissalomning qavmidan bo'lganligini, inna Qoruna kana min qawmi Musa fabagha alayhim va ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Iz qala lahu qawmuhu la tafrah inna Alloha la yuhibbul farihin. Qorun Musa alayhissalomning qavmidan bo'lganligini Alloh xabar beryapti bizga va u Qorunga buning xazinasini bir jamoa odam ko'tarib yuradigan darajada xazina berganligini, balki quvvatlik bir jamoa ko'tarib yuradigan darajada katta xazina berganligini bizga xabarini beryapti. Ba'zi birodarlar bu hikoyani ko'p eshitgan bo'lsa bir yana kalidi degan gapni eshitgandiki deb qolinmasin. Bu kalidi degan so'z arab sarfini sal xatosidan kelib chiqqan. Chunki miftohni jam'i mafatih bo'ladi, yo bilan. Maftahni jami mafatih bo'ladi. Quvonma. Alloh bunaqa quvonadiganlarni dunyo bilan quvonadiganlarni yaxshi ko'rmaydi deb ogohlantirdi. Bu ogohlanmadi. Alloh subhanahu va taolo mana bu joyda bizga ogohlantiryaptiki, farih bo'lgan odamlarni Alloh yaxshi ko'rmasligini. Doim bu o'zini moli davlatiga quvonib yurishlik bu Allohni yaxshi ko'rmasligiga sabab bo'ladi. Mana shu musibatdan ko'pchiligimiz ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Xullas, vallohu alam hozirgi o'rinda biz Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rmaydigan 11 ta sifatni aytib o'tgan bo'lgan bo'lsak kerak. Mana bu sifatlar ya giriftor bo'lgan odamlarni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Bu Qur'oni Karimdagi nas bilan sabit bo'lgan. Bu sifatlardan mu'min kishi o'zini chetga olishlikka harakat qilmoqligi kerakki, inshaalloh yanagi darsimizda Alloh yaxshi ko'radigan sifatlarni zikr qilamizki, bu ijobiy sifatlar, mana bu sifatlar bo'lsa salbiy sifatlar, bu sifatlardan o'zimizni chetga olishligimiz kerak bo'lsa, Alloh yaxshi ko'radigan sifatlar bilan muttasib bo'lib o'zimiz shunga ega bo'lishmoqligimiz kerakki, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lamiz. Mana bu hozirgi darsimizda aytilgan sifatlardan o'zimizni chetga olsak, Allohni yomon ko'rishligidan biz saqlanib qolgan bo'lamiz. Biror bir kishi Alloh yomon ko'radi meni demaydi. Hammani mana tillarda eshitiladiki, xalqlar o'rtasida Allohni suyumli bandalari bo'lib qolgan ekanmiz deb. Allohni suyumli bandalari bo'lishlik o'z-o'zidan bo'lmaydi. Alloh yomon ko'rgan sifatlardan chetlanish va Alloh yaxshi ko'rgan sifatlar bilan sifatlanishlik bilangina bo'ladi. Sallallohu ta'ala ala khayril xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in.